Velosiped. 1865-yilda ilk bor Amerika Qo'shma Shtatlarida Pierre Lalamon tomonidan patentlangan ushbu ixtiro 1.5 asrdan buyon insoniyatning sevimli va foydali uloviga aylanib ulgurdi. Sog'liq uchun juda ko'p foydalari ilgari surilgan velosiped nafaqat uzog'imizni yaqin qilishga, balki o'zimizga bo'lgan ishonchimizni ortishiga, ham tashqi, ham ruhiy holatimiz yaxshilanishiga, salomatligimizning mustahkamlanishiga ham beminnat xizmat qiladi. Shu boisdan bo'lsa kerak, velosiped ishtirokida o'tkaziladigan velomarafonlar katta jamoatchilik tomonidan qiziqish bilan kutib olinadi. Mamlakatimiz rahbarining 5 ta muhim tashabbusi ilgari surilgan sport sohalaridagi ishlarni yangi tizim asosida yo'lga qo'yish bo'yicha topshiriqlari ijrosini ta'minlash maqsadida bir qator tadbirlar tashkil etib kelinmoqda. 30 iyun Yoshlar kuni munosabati bilan Olmaliqda Yoshlar ishlari agentligi hamda Olmaliq kon-metallurgiya kombinati Yoshlar ittifoqi bilan hamkorlikda Biz sog'lom turmush tarafdorimiz shiori ostida velomarafon o'tkazildi. OKMK sport majmuasida bo'lib o'tgan velomarafonda shahrimizning 80 ga yaqin yoshlari qatnashdi. Musobaqa ishtirokchilari OKMK sport majmuasi xiyoboni atrofida 2 kilometrga yaqinroq masofani bosib o'tishdi. Musobaqa yakuniga ko'ra 3-chi o'rinni Olmaliq kon-metallurgiya kombinati sanoat temir yo'l transporti boshqarmasi xodimi Muhammad Nishonboyev qo'lga kiritgan bo'lsa, 2-chi o'rin ham kombinat xodimi Marsel Garifulinga nasib etdi. Mutlaq g'oliblik esa Sufi Olloyor mahalla fuqarolar yig'inidan Ozodbek Normatovga nasib etdi. G'olib va sovrindorlar yoshlar kuni arafasida diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlanadi.